Bismillahirrahmanirrahim. Livat iki kısım bunadır. Biri erkekler arasında, biri hatunlar arasında. Erkekler birbirini şuna zina kılışlığı livat deyiladi. İkincisi erkek hatunun arkasına kılışlığı hem livat deyiladi. Lekin birincisi kattası. Birdeki maksat şu birincisi. Erkek kişiden zina kılışlığı. قَدْ قَصَّ اللّٰهُ عَلَيْنَا قِسَّةَ قَوْمِ لُوتٍ فِي غَيْرِ مَا مَوْضِعٍ مِنْ كِتَابِهِ الْعَزِيزِ. Haqiqatan ham Alloh subhanahu va taolo o'zining aziz kitobini bir nechta yillarida Lut alayhissalomning badbaxt qavmining qissalarini aytib berdi. Lut alayhissalomning badbaxt qavmini holatlarini, hikoyalarini, qissalarini Alloh taolo Qur'onning ko'p yillarida aytib bergan. Nimaga takror-takror aytgan? Nihoyatda nafrat qilganligi uchun. Qiyomatgacha keladigan insonlar shu amalning nihoyatda bir badbaxtligi, najas amalligini bilsin. Har kim nafrat qilsin deb Alloh taolo takror aytyapti. Va annahu ahlakahum bi fi'lihi al-khabis. Va Alloh subhanahu va taolo bu qavmlarni Lut alayhissalomning millatini xabis amallari, najas amallari, rasvolik amallari sababidan halok qilib tashlaganligini ko'p yillarda aytgan. Va ajma'al muslimuna min ahli al-milali anna talawuta min al-kabair. Va butun musulmonlar iki millatlarning ahlidan bo'lgan, ya'ni hamma millatlarning ahlidan bo'lgan butun musulmonlar ijmo qilganki, albatta livota, ya'ni erkak erkak bilan zino qilishligi bu eng katta gunohlardandir. Eng badbaxtlik bu. Insoniyatga yarashmagan bir narsa. Shu yerda min ahli millat deyar, butun millatlarda. Bu faqat islom dinida harom qilinmagan. Hamma dinlarda harom. Odam alayhissalomdan boshlab Muhammad alayhissalomgacha bütün payg'ambarlar buni harom deyishgan. Hatto kofirlardan bo'lib turib, o'zini aqlli sanagan, donishmand degan kishilar ham buni harom deyishadi. Yaxshi emas deydi. Ishmaski bu. Badbaxtlik-ku. O'rgani yaxshi buni. Qolallohu ta'ala. Alloh taolo xabar beryapti Shu'ara surasining 166-oyatida. Lut alayhissalom da'vat qildilar qavmlarini. Gaplarni olmayapti. Da'vat qilyapti, gap olmayapti. Shunday bir badbaxt qavm edi. Shunda Lut alayhissalom nihoyatda ta'sirlanib, hayajonlanib gapiryaptilarki, "Atatuna zukrana minal alamin." Olamlarning ichida, mahluqlarning ichida hamma narsani tark qilib, sizlar erkaklarga yaqinlashasizlarmi? Uyalmaysizlarmi? Boshqa narsa qurib ketdimi sizlarga? Hamma narsani tark qilib, endi sizlar erkaklarni topdilarizmi? Erkaklar bilan yaqinlashmoqchimisizlar? Va tazaruna ma xalaqa lakum robbukum min azvajikum va sizlarning Robbingiz sizlarga ayollardan sizlar uchun yaratib qo'ygan narsani tark qilasizlarmi? Ya'ni jimo qilishlik uchun, qo'shilishlik uchun Alloh taolo sizlarga ayollarni yaratdi. Ayollarni tark qilasizlarda erkaklardan zino qilasizlarmi, erkaklardan qo'shilasizlarmi? Deb mana savol qilgan holatda aytyapti-yu, ya'ni hech ichlaringizda bir zarra qadar aqli bo'lgan odam yo'qmi? Bal antum qawmun adun. Ko'zlarki gapni qabul qilmayapti, shunday aytilarki, balki sizlar haddidan oshuvchi qavmsizlar. Sizlar haddlaringizni oshib ketdirasiz. Sizlar faqatgina islomning haddlari chegaralari emas, insonlikni chegarasidan chiqib ketdirasizlar. Insonlikni chegarasidan chiqib ketdirasiz. Sizlar insonlik doirasidan tashqariga chiqib ketdirasiz. Sizlarni faqatgina islom emas, insoniyat ham rad qiladi. Insoniyat ham. Insoniyat ham o'zini doirasiga olmaydi sizlarni. Vallivatu afhashu min az-zina va qabahu. Imom Zahabiy aytayaptiki, erkak kishi erkak kishi bilan qo'shilishligi zinodan ko'ra sharmandaliroqdir deyapti. Bir erkak bir xotin bilan zino qilsa, bu ham sharmandachilik, ammo erkak erkak bilan zino qilishligi undan battar sharmandalik. Va qabahu va hunikroqdir deyapti. Nihoyatda qabohat, nihoyatda rasvobandlik. Va qala sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, La'anallohu man amila amala qawmi Lut. Lut alayhissalomning qavmini amalini qilgan kishiga Allohning la'nati bo'lsin deb la'natlayaptilar. Qani nihoyatda qattiq gapirdilar. Kimiki Lut alayhissalomning qavmini amalini qilsa, erkak kishi erkak kishi bilan qo'shiladigan bo'lsa, shunga Allohning la'nati bo'lsin deyaptilar. Qala nabiy sallallohu alayhi va sallam. Yana bir hadisda aytilarki, اقتلوا الفاعل والمفعول به. İkita erkek birbiriga yaqinlashgan bo'lsa, qiluvchini ham, qilinuvchini ham o'ldiringlar deydilar. Qilganda ham o'ldiringlar, fa'ilni ham, maf'ulni ham o'ldiringlar.
İsnadu Hasanun bu hadiste yani isnadu Hasan zayıf hadisler nasıllar? Öldürülürdü. Ve kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma yunzaru a'la binayn fil qaryati. İbn Abbas radıyallahu anhuma dedi ki şu ikala adam üşelgenden keyin şu kışlardaki, şu mahalledeki, şu şehirdeki en baland bina qarab topiladi. Fayulqa minhu keyin o'sha en baland yerga olib chiqilib 12-chi qavatmi, 25-chi qavatmi? 5 qavatlimi? Shundan tashlanadi. Summa yutba bil hijara orqalardan keyin orqasidan toshlardan urasiz keyin. Chunki Lut alayhissalomning qavmi shunday bo'ldi. Lut alayhissalomning qavmi shu payg'ambarning da'vatini qabul qilmagandan keyin Alloh taolo farishtalar jo'natdi, Lut alayhissalom chiqib ketdilar, qizlari mu'minlar bilan birgalikda. Keyin bomdodga yaqin Jibril alayhissalom bir qanoti bilan, shu 600 ta qanoti ichidan bir qanoti bilan 9 ta shaharni shunday ko'tardilar. 9 ta shaharni. Tafsirlarda keladiki, ularni itlarini, odamlarni baqirganligi shunday osmondagi farishtalarni eshitirib qoldi. Shu darajada barchasi ko'tardi. Ko'tarilibki aylantirib yerga urdi. Shunga o'xshagan bo'lsin deyapti. Malatga olib chiqib turib, otib olasiz, tashlab olasiz da, orqasidan toshlarni urib o'ldirasiz. Shunday bir rasvo qilinsin. Alloh saqlasin qani. Shunday bir badda holatda yuringapti. Nom insonni qancha hurmat qilyapti? Insonni qancha hifozat qilyapti? Himoya qilyapti? Bir insonni o'ldirsa, yer osmonlarni buzib tashlagandan battar deyap turdi. Endi ayni islom aytayaptiki, buni tepaga olib chiqib tashlab xorlab o'ldiringlar deyapti. Mana insonlikdan chiqib ketganligi uchun bu. Shunday bir badda inson, shunday bir nafratlanadigan narsaki, jirkanch narsaki bu. Najasiki shuni xorlanib o'ldirsin. Va yurva anin nabiy sallallohu alayhi va sallam annahu qol payg'ambarimiz alayhisalomdan rivoyat qilinadi u kishilarki sihaqun nisa zinan baynahunna ayollarni ham yaqinlashligi o'zlarining o'rtasida zinodir. Ya'ni ayollar ayollari bilan yaqinlashadigan shunday badbahona qiliqlari bor. Shu ham ularning o'rtasida zinodir. Bu ham durust emas. Faqat shu erkak ayol shar'iy nikoh qiladi, bir-biriga yaqinlashadi, joiz. Qil mana shu bo'lsin. Shariat senga 4 tagacha izn bergan. 4 tagacha mana. 4 xil xotin ol. 4 ta xotin bilan yasha. Nima qilasan harom yo'llarga ketib? Hada isnadu hulayyunun. Isnadu yumshoqroq bo'ladi deyapti. Imom Shofiyning mazhabi shuki, Lut alayhissalomning qavmini amalini qilgan odamning jazosi bilan zinoni jazosi barobardir deydi. Uylangan odam qilsa toshbaroq qilib o'ldiriladi, uylanmagan odam qilsa 100 dara uriladi deydi Imom Shofiy. Hanafi ulamolar Imom Azam aytadiki, bu qoziga topshiriladi. Qozi holatga qarab hukm beraveradi. Zinoni haddi bilan barobar emas. Buni jazosi boshqacha. Masalan, bir baland devor tagiga borib turib, devorga bostirib o'ldirishlik mumkin. Aytaylikki, bir shahar bor, u shahardagi odamlar shu amaldan o'ta nafrat qilib, ishdan bir badbaxt chiqib qoldi. Shayton yurib-yurib topdi o'ziga bir murid topdi. Shu badbaxtlik qildi. Endi chiqyapti. U shaharda yo'q bo'lgani uchun hamma nafrat qiladi undan. Shuni mashhur bo'lganligi o'zi kattadir azob. Shunda qoda aytadiki, bu devor tagiga bostiringlar buni. Devorga olib boradi, devorni uni ustiga yiqitiradi. O'lsa, o'lmasa qochib ketadi. Albatta, yerda yasholmaydi endi bu odam. Boshqa yerlarga qochib ketadi tanimaydigan yerlarga. Agar u yerda yana ko'payishni boshlasa, kofirlar har xil filmlarni chiqarishyapti. Kofirlardan kelyapti, shu erkaklardan erkaklar zinosi. Maqsadi mu'minlarni shunga moslashtirishlik. O'rgansin shunga. Oldiniga inson jirkanadi, shu tadda hamam deydi. Ha deb ko'rsa, keyin singizga qissa bo'lar ekan o'rganadi. Oddiylashib qoladi narsa. Kofirlar shuning uchun oldin mana shu ko'rsatuvlar, eshituvlar orqali odamlarni buzadi. Keyin shahar ikkita yuki badbaxtni jo'natsa, tamam, keyin o'zlari bilan o'zlari yuraveradi keyin badbaxt bo'lib. Yana ko'payib tursa, qodatadiki endi ikkinchi marta, uchinchi marta ushlangan odamni o'sha eng baland binoga olib chiqib, hozirga aytilgandek tashlab yuboradi. Yana ham ko'payib ketadigan bo'lsa, bu Yevropalarga o'xshab yoki ba'zi bir islomdan uzoqlashib ketgan mamlakatlarga o'xshab ko'payib ketsa, qozi aytadiki, ustiga benzin quyib yoqib yuboringlar deydi. Ikkalasini olib keladi, tam odamlar to'plab, ustidan benzin qo'yasiz, kuch chaqasi yonib ketadilar, mazza qilib yonishadi. Albatta, hech kim xohlamaydi bunday odamlar ichida ham badbaxtu rasvo bo'lib ham yonib ketsa. Keyin o'z-o'zi yo'qoladi. Shunda jazo beriladi, yo'qoladilar. Boshqa yerdan yo'qolmaydi. Qaysi bir qavmni ichida shu amal chiqadigan bo'lsa, Alloh taolo u qavmdan yuz o'giradi, u millatdan yuz o'giradi. Shu millatda hammasiga rahmat, barakat nozil bo'lmaydi.
Shuning uchun kofirlar bu reklama qilishyapti, mo'minlarcha kirishlikka harakat qilishyapti. Eng badbaxt inson. Vajma'atil ummatu ala man fa'ala bi mamlukihi fa huwa lutiyun mujrimun. Va ummat ijmo qilgan, butun ulamolar ijmo qilganki, bir odam o'zini quli bilan shu ishni qiladigan bo'lsa, bu ham gunohkor bo'ladi, badbaxt bo'ladi, Lut alayhisalomning qavmi bilan barobar bo'ladi. Quli bilan qiladigan bo'lsa bir odam. Shuning uchun ulamolar aytadiki, yosh bolalar to'g'risida. Yosh bolalar agarda qaraganda qiz bolaga o'xshaydigan bo'lsa, u qiz bolani hukmida bo'ladi. Lekin odamlar erkaklardan sal uzoqroq yurishlik kerak bo'ladi. Chunki siz uni erkalataman desiz, u sizni erkalaydi, o'rtaga shayton kiradi. Sizni shahvatingizni qo'zg'atadi, uni shahvatini qo'zg'atadi. Harakatga keltiradi. Shuning uchun ulamolar aytadiki, shu kichkina yosh bolalar nihoyatda go'zal bo'lsa, qizlardan battar deydi uni fitnasi. Nimaga? Masalan, u qiz bo'lmaganligi uchun erkak deysiz, erkaklar man qilinmagan deysiz, shayton o'rtaga kiradi. Shuning uchun eskidan ulamolar, katta-katta mashhur ulamolar, agar ularni yoniga shunaqangi bir nihoyatda go'zal, chiroyli yigitchalar kelsa, davrani chekaroqlariga, safni orqalariga o'tkazib qo'yishardi. Oldimizda turmasin deb. Shariat man qilganligi uchun. Shuning uchun bulardan ehtiyot bo'lishlik kerak. Ha, o'zingizni bolangiz bo'lsa, o'zingizni yukingiz bo'lsa boshqa masala. O begonalarda har bir quchoqlar o'tirsangiz durust emas, joiz emas, islomga xilof bo'larsa. Shuning uchun Abu Hanifa aytadiki, begonalarni o'pishib ko'rishligi makruh deydi. Shu begonalarni adab o'pib naqilasiz, durust emas. Kattalarga hech durust emas. Qarang, kofirlar biz ichimizda shunday odat kirgizyaptiki, kap-katta kishilar ko'rishganda buni o'pib ko'rishadi. Bu kofirlarni o'rtamizga suqib turgan narsasiki, birinchi o'padi, quchoqlaydi, keyin yotishadi. Asta-asta, birdaniga bo'lmaydi bu. Hozirgi nasl o'pishsa, keyingi nasl quchoqlashadi, keyingi nasl boshlaydi keyin. Kofirlarning maqsadi shu. Shuning uchun ulamolar man qilgan, o'pmasa erkaklar bir-birini.